Bugun mamlakatimizda demokratik jarayonlar kuchayib bormoqda. Eng muhimi xalqimizning siyosiy ongi va faolligi oshib, ertangi kunga ishonchi yuksalmoqda. Asosiysi islohotlarning bosh mezoni xalqimiz turmush farovonligini yanada yaxshilash, davlatimizning rivojlanishi yo'lidan og'ishmay borishini ta'minlashga qaratilgandir. Bu jarayonlarda deputatlarning ham o'z o'rni, mavqei bor. Albatta, siyosiy jarayonlardagi bu islohotlar deputatlar yurtimiz kelajagini mustahkamlashdi, yangi qonun loyihalarini ishlab chiqishdi. Shuningdek, davlatdagi islohotlar jarayonida deputatlik nazoratini o'rnatib, jarayonlarning xalqchil bo'lishida faol bo'lishini talab etmoqda. Bu jarayonlarda ularning islohotlarni amalga oshirish, aholi farovonligini ta'minlash, joylardagi masalalarni hal etishdagi mas'uliyati ham muhim sanaladi. O'tgan vaqt mobaynida mahalliy davlat hokimiyati vakillik organlari faoliyatiga doir bir qancha me'yoriy hujjatlar amalga tatbiq etilib, joylardagi islohotlarni amalga oshirishda deputatlarning roli tobora ortib bormoqda. Nasiba Sodiqova 53-chi saylov okrugidan xalq deputatlari viloyat kengashi deputatligiga saylangan. Deputat faoliyati davomida mazkur hududdagi 5ta mahalladagi saylovchilar ishonchini oqlashning samarali yo'li hududlardagi ijtimoiy iqtisodiy farovonlikni yanada oshirishga ko'maklashishda deb biladi. Shuningdek, qabul qilinayotgan qonunlar, farmon va qarorlarning ijrosini ta'minlashda joylardagi ijro hokimiyati ustidan deputatlik nazoratini olib borishni burchi ekanligini ta'kidlaydi. Uşta etapta deputat bo'lib saylanganmasam, bitta narsani sezdimki, deputat xalq bilan hukumat orasidagi ko'prik vazifasini bajaradi. Eng asosiy vositachi hisoblanadi, chunki qanchalik deputat xalqni ichiga kirib boraversa, o'shancha xalqni muammosini biladi. Muammoga yechim topishga harakat qiladi. Men bugungi deputat faoliyatini yuritayotgan barcha deputatlarimiz ham hammasi mana shu xalqni ichiga kirib, xalqni muammosini o'rganib, mahalla fuqarolar yig'inlari bilan hamnafas hamkorlikda ishlaydigan bo'lsa, bugun xalqda albatta rozichiligini oladi, bugun albatta xalqni muammolarini yechishda o'zini ko'magini beradi. Bu har bir soha, mana shu ijtimoiy sohada qanchaki masalalarimiz bo'ladigan bo'lsa, albatta mana shuni xonadon-xonadon yurib, mahallalarda yurib, aholini muammolarini o'rganish jarayonida aniqlagan muammolarni qachonki deputat o'sha mutasaddi tashkilotlar rahbarlarini oldiga qo'yadigan bo'lsa, ham deputatni obro'yi, nufuzi oshadi, ham xalqqa muammolarni yechimini topishda o'zini yaqindan ko'magini beradi. Mana shu xalqni islohotchisiga aylanadi. Davlatimiz rahbari tomonidan har bir selektor yig'ilishlarida ham mana shu deputatlarning faoliyati to'g'risida juda ko'p to'xtatiladilar. Mana shu deputatlarimizdan xalqni ichiga kirib borish kerakligini, xalqni muammosini ko'tarish kerakligini juda ham ko'p aytadilar. Men mana shu narsalarga amal qilgan holda hamma va xalqni ichida, xalqni orasida yuraman. O'z navbatida deputat saylovchilar bilan yanada yaqin bo'lishi, mahalliy hokimlik organlari va jamoat tashkilotlari bilan doimiy muloqotda bo'lishda mahalla ahliga suyanadi va o'z tajribasidan kelib chiqib ularga maslahat, yo'l-yo'riq ko'rsatib kelmoqda. 53-chi saylov okrugidan Nasiba Xalilovani deputat qilib saylab ishonch bildirganmiz. Hozir kecha kunduzda mana shu deputatimiz hech bo'lmaganda 10 kun, 15 kun yoki vaqt topib shunaqangi mahallamizdagi bo'ladigan muammo, masalalar bo'yicha o'rganib, yechimini topishda juda katta yordam beryaptilar. Fuqarolarimiz bilan sayyor uchrashuvlar o'tkazilyapti. Ularni muammolari yechilyapti. Xotin-qizlarni band qilish, yoshlarni ish bilan band qilish, qo'yingki, mana shu mahallamizdagi ayrim bir ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar, boshqa-boshqa muammolar hammasini yechimini topishda juda katta yordam beryaptilar. Mana bizning Keskanterak mahallamiz Navbahor tumanini chekka hududlaridan biri, ya'ni Konomik tumanimiz bilan chegaradosh joyda joylashgan. Xalqni yashash sharoitini yaxshilash uchun anhorlarga ko'prik qurish, boshqa-boshqa masalalar hammasi sekin-sekinlik bilan o'z yechimini topib boryapti. Bu jarayonlarda albatta mana shu mahallamizga saylangan deputatlar ham tanishib, yechim qilishda deputat so'rovnomalari orqali birgalikda juda yaxshi ishlarni olib boryapti.
Ta'kidlash joizki, deputat so'rovi xalq deputatlari mahalliy kengashi tomonidan ijro etuvchi hokimiyat organlari faoliyatini nazorat qilishning samarali vositasidir. Xususan, xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengash deputatining maqomi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunida ham deputat so'rovi orqali deputat tegishli hududda mavjud masalalarni hal etishga ko'maklashishi alohida belgilangan. Keskanterak mahallasidagi mazkur ko'prik ham Nasiba Sodiqovaning deputat lik so'rovi natijasida qurib foydalanishga topshirildi. Bu o'z navbatida aholining bir necha yillik muammosi yechimiga ham xizmat qildi. Keskanderak mahallasida yashayman. Shu mahallamiz boshda anchagina noqulay, yomon sharoitlari, yo'llarimiz yaxshi emas edi, ko'priklarimiz yo'q edi. Mana deputatimiz tashabbuslari bilan, uning yordamlari bilan yuqori tashkilotlar bilan kelishgan holda mana yo'llarimiz asfalt bo'ldi, ko'priklar qurildi. Albatta, o'shanchimiz oqlayapti, o'zimiz ishonib saylagan deputat hamisha xabardor turadi, kelib turadi, aholi o'rtasida mana tashkilotlar, majlislar tushuntirishlari olib boradi. Mana shu deputatimiz shu ishlari uchun xalqimiz juda minnatdor. Albatta, bugunning deputatidan ana shunday fidoilik, qat'iylik va tinimsiz izlanish talab etiladi. Shundan kelib chiqib, deputat har bir mahalla kesimida fuqarolar bilan uchrashib, ularning dardu tashvishlari, takliflarini o'rganib kelmoqda. Shepirni qilib berdilar. Sizning tashabbusingiz bilan mana mahalla tarafida uyim shepir bo'ldi. Kattakon rahmat. O'zim ishlab bo'ldim. Xudoga ming qatlar shukr mana. 53-chi saylov okrugidan mana shu birgina Keskinterak mahallasini oladigan bo'lsak, 3,5 mingdan oshiq aholi bo'lib, mana shu aholini bugun deputatga ishonch bildirganligi, shu deputat orqali mana shu muammolarni ko'tarib chiqilishdi. Shu bilan bir qatorda mana hozir yurib borayotgan ko'prigimiz ham oldin eng ichkagina turbadan aholi qiynalib o'tib qaytganlari, yosh bolalarimiz suvga tushib ketgan holatlari, juda ko'p ko'ngilsizlik holatlari bo'lgan. Mana shu aholi bilan uchrashganimizda shu masalani juda o'sha jiddiy masala deb ko'rishdik, shu masalani qo'yib berdilar. Albatta, deputat so'rovi orqali mutasaddi tashkilotlarga deputat so'rovini chiqarib, yo'lni ochilishida ko'rib turgan mana shu ko'prigimizda o'rnatilib, mana shu 2 kilometr ko'chamiz oxirigacha asfaltlashtirib, bugun aholiga qulaylik yaratilganligidan men qilib yurgan mana shu harakatlarimdan juda ham baxtiyorman, chunki xalqni bugun rozi qiladigan bo'lsak, xalqqa yo'l ochadigan bo'lsak, xalqqa ko'prik qilib beradigan bo'lsak, bundan ortiq savob bo'lmasa kerak. Faoliyatim davomida 40 dan ziyod deputatlik so'rovlari chiqdi. Men buni mana shu 80-90% ijobiy hal etilganligi, mana shu 15-20% ijobiy hal etilmaganliklari ham nimagadir borib taqalib turganligi, albatta o'sha yechilmay qolgan masalalar ustida albatta ishlaymiz. Mana shu hududdan deputat bo'lib saylanganligim, bu mutasaddi tashkilotlariga o'sha deputat so'rovlarini chiqarayotganligimiz va qolaversa aholini ishonchini qozonganligimiz bu eng katta oliy ne'mat deb o'ylayman. Mamlakatimizda yaratilgan keng imkoniyat va imtiyozlar xalqimizning farovonligini mustahkamlash, yuksak salohiyatli, intellektual boy yoshlarni tarbiyalashdek ezgu maqsadlarni ham ifoda etgan. Deputat saylovoldi dasturida bu jarayon bilan bog'liq chora-tadbirlarni alohida belgilab olganligi bois mazkur masalaga ham alohida e'tibor qaratgan. O'zi saylangan hududdagi mavjud ta'lim maskanlari bilan muntazam hamkorlikda yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish, ularning ma'naviyatini yuksaltirish, kitobxonlikni targ'ib etish kabi jihatlar bo'yicha targ'ibotlar olib boradi. 53-chi saylov okrugida mahallalardagi yoshlar yetakchisi, mahalla faollari, mahalla raislari, hokim yordamchilari, qolaversa ta'lim va tibbiyot muassasalari rahbarlari bilan hamkorlik deputat bilan birgalikda juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Mana jumladan mana shu 53-chi saylov okrugida 5 ta ta'lim muassasasi bo'lib, 3 ta maktabgacha ta'lim muassasalari mavjud. Qolaversa mana shu 2 ta tibbiyot muassasalari. Bugungi kunda biz yoshlar kelajagimiz deb baralla aytamizki, chunki bu yoshlarimizga bugun e'tibor qaratmaydigan bo'lsak, bugun ularni ta'lim tarbiyasi bilan shug'ullanmaydigan bo'lsak, biz
o'sha uylagan maqsadimizga erisha olmaymiz. Shuning uchun mahallaga kelganimda ta'lim muassasasiga albatta kirishga harakat qilaman. Yoshlar bilan suhbat olib borishga, ularni mana shu hayotga tayyorlashda o'zimni nasihatlarimni berib, ular bilan o'sha savol-javoblar o'tkazib, ularni mana shu kelajakda dadil, mustahkam bir inson bo'lib yetishiga o'zimni hissamni qo'shishga harakat qilaman. Qolaversa, Nasiba Sodiqova ayni vaqtda xalq deputatlari viloyat kengashida yoshlar siyosati, gender tenglik masalalari bo'yicha doimiy komissiya raisi sifatida ham faoliyat yuritib kelmoqda. Aynı vaqtda mana yoshlarimizga juda ham yaxshi sharoitlar yaratilganligi, ta'lim muassasalarini bugungi zamon talabiga mos ravishda jihozlanganligi va mana ta'til kunlarida ham bolalarimiz o'sha to'garaklar tashkil qilinib, ta'lim muassasasiga kelib ketishlari, o'sha bekorchi vaqtlari bo'lmasligi uchun biz kattalarimiz, biz ziyolilar bolalarimiz bilan, yoshlarimiz bilan juda ham yaqindan muloqotda bo'lishimiz kerak. Ular bilan tez-tez uchrashib turishimiz kerak va mana shu bilim ko'nikmalarini oshirishda o'zimizni ma'naviyatini shakllantirishda o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak. Bugun yoshlarimizni o'sha faoliyatini tahlil qiladigan bo'lsak, huquqbuzarlik holatlari ham uchrab turibdi. Qachonki biz mana shu ta'lim muassasasi rahbarlari, uyda ota-onalarimiz, mahallada ziyolilar bilan birgalikda yoshlar bilan shug'ullanadigan bo'lsak, ularni bo'sh vaqtlari qolmaydi. Yoki bo'lmasa tarbiyani internet tarmoqdagi qaysidir bir yo'nalishdan olmaydi. Bugun o'sha xalqning orasiga yuradigan rahbarlar, xalqda orasida bo'ladigan ziyoli insonlarimiz, ta'lim muassasalari, o'qituvchilarimiz mana shu yoshlarimizni bugun tarbiyasiga, ma'naviyatiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, o'sha yoshlarimizdan hech qachon yomon holat, huquqbuzarlik holatlari bo'lmaydi deb o'ylayman. Bugun mustaqil taraqqiyot davrimizdagi har bir yangilanish, bunyodkorlik ishlari, rivojlanish sari tashlangan dadil odimlar avvalo inson manfaatlarini ustuvor belgilab, shu jarayonlarda boqiy qadriyat, asriy an'analarimiz, xalqimizga xos mentalitet uyg'unlanayotganligini barcha jabhalarda qonun va me'yoriy hujjatlar bazasining puxtaligidan dalolatdir. Ana shu jarayonlarni deputatlik vakillari tomonidan aholiga tub mazmun mohiyatini tushuntirish, amalga tatbiq etishdagi ishtirokini ta'minlashni ham taqozo etadi. Shundan kelib chiqib, Nasiba Sodiqova mahalla vakillari bilan hamkorlikda aholiga huquqiy tushunchalar berish bilan birga ularni qiynab kelayotgan muammolarni xonadon-xonadon o'rganib, yechimiga alohida e'tibor qaratgan. O'tgan vaqt mobaynida Keskan Terak mahallasidagi 10 nafardan ortiq fuqarolarning ana shunday masalalari hal etildi. Bizning Keskan Terak mahalla fuqarolar yig'imizda 611 ta xonadon, 3568 nafar aholi bo'lib, asosan mahallamiz drayveri chorvachilik hamda aholini tomorqa madaniyatidan samarali foydalanishga mo'ljallangan. Bugungi kunda albatta 53-chi saylov okrugidan saylangan deputatimiz Sodiqova Nasiba Xalilovnaning doimiy mahalla bilan hamkorligi to'g'ri yo'lga qo'yilganligi sabab aholi ishonadi deputatga, aholi murojaati deputat uchun doimo birinchi o'rinda turadi. Imkon qadar masalalarimiz ijobiy tomonga hal etilib kelinmoqda. Mana shu turgan ishxonamiz avval tashlandiq yer edi. Fuqaromiz oilaviy tadbirkorlik tashkil qilib, imtiyozli kredit so'ra borgandi. Deputat mahallada o'tkaziladigan sayyor qabullarda o'rganib chiqib, fuqaro murojaatini fuqaroga 10 sutk bu yerni ajratilishida deputatimiz yordam berganlar yaqindan. Hozirgi kunda 4 nafar ishchi o'rni yaratgan. Yil bo'yi pomidor, bodring, hozir mana klubnika, limon aholiga yetkazib berib turibdi. 80 millionga yaqin daromad qilib, olgan imtiyozli kreditini to'liq qopladi o'zini mehnati, daromadi bilan. Bundan tashqari yana yonidan qo'shimcha yer ajratilish bo'yicha murojaat qilganlar. Bu murojaatda ham e-auksion orqali qatnashib, amaliy yordam ko'rsatish rejamizda belgilangan. Shu yil hisobidan xonadon-xonadon yurganda ayollar balans shakllanib, anketa to'ldirilganda 94 nafar ayollarimiz ayollar daftarining 6 toifasiga olingan bo'lib, shundan 12 nafar ayolimiz ishsiz toifaga kiritilgan edi. 12 nafariga hozir subsidiya asosida tikuv mashinka ajratilib, bandligi ta'minlangan. 5 nafar xotin-qizlarimiz imtiyozli kredit olib,
o'zlarining tadbirkorligini yo'lga qo'yishgan, boquvchisi yo'q, nogiron farzandi bor ayollarimizga esa bir martalik yordamlar. Bu ayollar to'liq chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, bepul dori-darmonlar bilan ta'minlangan. Albatta, deputat tashabbusi bilan o'rganilayotgan masalalar o'z vaqtida yechimini topayotganligi bilan saylovchilarning ishonchini qozonib, aholi farovonligi uchun ko'pgina imkoniyatlarni ham yaratilishiga sabab bo'lmoqda. Jumladan, mazkur mahallada istiqomat qiluvchi Mohira Tillaboyeva ko'rish qobiliyatini yo'qotgan. Nogiron farzandi bilan istiqomat qilayotgan onaning uy ta'miriga bo'lgan masalasi deputat hamda hudud mas'ullari tomonidan o'rganilib, ko'mak ko'rsatildi. Çinini yozgan pul yo'q. Yetkiz olmayapman. Bir oylik dori bilmay qanchaga berishdi. O berishdimi? Tekin. Shuningdek, deputat so'rovi orqali Mohira ayaning ko'zida jarrohlik amaliyotini o'tkazish uchun moddiy yordam ajratish ham belgilandi. Ayni vaqtda islohotlar jarayonlarida har bir deputatga o'z vakolatlarini moneyliksiz hamda samarali amalga oshirishi uchun shart-sharoitlar kafolatlanishi, uning huquqlari qonuniy mustahkamlangan. Shuningdek, deputat aholiga islohotlar mazmun mohiyatini yetkazishda ham faol. Mahallalardagi tadbirkorlar bilan ham suhbatlashib, tarmoqni yanada kengaytirish, yangi ish o'rinlari yaratish bo'yicha taklif va tavsiyalar berib kelmoqda. Muloqotlar chog'ida xalq vakili har bir fuqaroning taklif istaklari bilan qiziqib, ularni qiynayotgan muammolarga ijobiy yechim topishga ko'maklashyapti. Bugun tadbirkorlik davr talabi desak ayni muddao bo'ladi, chunki tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchilarga davlatimiz rahbari tomonidan juda ham keng imkoniyatlar yaratildi. Jumladan mana shu mahallalarda ishsiz xotin-qizlarimizni ish bilan band bo'lish maqsadida subsidiyalar ajratilishi, ularga imtiyozli kreditlar ajratilishi gapimizning yaqqol misoli deb o'ylayman. Mana har bir mahallamizda bugun ayollarimiz tomonidan tadbirkorlik ishlarini rivojlantirishda mahalla faollari, mahalla xotin-qizlari jumladan mana deputat so'rovlari chiqarish orqali ularni band qilishga o'zimiz ko'maklashib kelyapmiz. Mana bugun mahallada ko'rib turganingizdek, yurganimizda ham o'sha ishsiz xotin-qizlarimizni bugun o'zini o'zi band qilganligi, oilaviy daromadga o'zini hissasini qo'shib kelayotganligi, non va non mahsulotlari bilan shug'ullanayotgan xotin-qizlarimiz, tikish bichish ishlari bilan shug'ullanayotganliklarimiz, issiqxonani borligi, aholimizni bugun farovon yashashiga zamin bo'ladi deb o'ylayman. Birgina keskin terak mahallasini oladigan bo'lsak, bu mahallada 12 ta yoshlarimiz ishsiz deb qoldi. Baribir ular ham yoshlar daftariga kiritilganligi va nazoratga olinganligi. Qolaversa mana shu xalq bilan hamohang yuradigan deputatlarimizni e'tibordan chetda qolmaganligi, yo'lini topa olishi va oilaviy daromad keltirilishi bu albatta har bir xonadonga bugungi ayni vaqtda kerakli holat deb o'ylayman. O'zining tadbirkorligini yo'lga qo'yib olgan tadbirkor xotin-qizlarimizga, tadbirkor oilalarga biz albatta yoshlarni biriktirib kelyapmiz. Yoshlarimiz ham hayotda, kelajakda o'zlarini o'rnini topa oladi. Xalq ishonchi har bir kishini ezgu maqsadlar sari yetaklashi tabiiy. Ayni vaqtda yuksak mas'uliyatni olgan deputatlar fidoyiligi yangidan yangi tashabbuslari bilan xalq ko'ngliga yo'l topib, ularga maslakdosh bo'lsa, bu hududda ahillik, birdamlik va xotirjamlik, yurtda esa taraqqiyot bo'lishi shubhasiz. Chunki xalq fidoyisi bo'lgan bu kabi insonlar mamlakatimizda har jabhada olib borilayotgan islohotlar natijalarini xalqqa yetkazuvchi, ijrosini ta'minlashda ko'makchi bo'lmoqda.